So'nggi kunlardagi kasallanish bilan bog'liq vaziyatning keskinlashuvi tufayli karantin qoidalari bir muncha kuchaytirildi. Ommaviy maskanlarda cheklovlar o'rnatildi. Ammo kuniga mingga yaqin, ba'zida esa mingdan ortiq kasallanish holatlari kuzatilayotgan bir paytda belgilangan cheklov va qoidalarga amal qilmayotganlar ham yo'q emas. Yurtimizda koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish maqsadida Toshkent shahrida navbatdagi maxsus reyd tadbirlari o'tkazildi. Dastlabki manzil Yakkasaroy tumanidagi avtomobil yuvish shoxobchasi hududida joylashgan kafe-bar bo'ldi. Bu yerda soat 22:00 dan oshgan bo'lsa-da, majmua ko'rib turganingizdek mijozlar bilan gavjum. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan restoranning rahbar va ishchilari uchun tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi. O'z navbatida klub mutasaddilari ham bunday hol qayta takrorlanmasligi va o'rnatilgan karantin normalariga doim amal qilib borishlarini ma'lum qildilar. Yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar yuzasidan o'rnatilgan tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Maxsus reytning navbatdagi manzili Uchtepa tumanida xizmat ko'rsatuvchi tungi klubi bo'ldi. Dastlab bu yerda karantin talablari buzilib, muassasa mijozlar bilan to'la ekanligi haqida xabar kelib tushgan edi. Tadbir davomida aytilgan manzilga borildi, ammo ichkariga kirish vaqtida ichki ishlar organlari xodimlariga qarshilik ko'rsatildi. Biroq qonun hamma uchun barobar, ayniqsa bugungidek koronavirus avj olgan vaqtda. Qonuniy talab asosida tungi klub hududiga kirilganida restoran egasining qo'rqqanicha bor ekan. Dam olish maskani haqiqatan ham mehmonlar bilan to'lib toshgani guvoh bo'ldik. Bu yerda ham koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining bayonnomasida ko'rsatilgan bandlarning buzilganligi sabab rahbar va ish yurituvchilar ma'muriy javobgarlikka tortildilar. Shu kuni aniqlangan barcha holatlar bo'yicha tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Bu kabi tadbirlar Toshkent shahri bo'ylab davom ettirilmoqda.